Assalomu alaykum akalar. Bugun 4 komplekt nabor tayyorladik. Bularni sizlarga bir qator ko'rsatamiz. Bu yoqda bir komplekt nabor. Bular kanalimiz a'zosi akasi bergandi, chiqaver. Avaz 797 otga qiziq ekan ekanmiz. Chiroyli naborlarni tayyorlab berganmiz. 2,5 kilolik boltalari bilan. Oy boltalar, holatini bir ko'ring. Yaltirashi ham вообще shikolat bo'lgan. O'zingiz ko'rsangiz ham bo'laveradi bemalol. Bu naborimiz narxi akalar 200 dollarga tayyorlab berdik buni kesishlari. Bu yoqda 2 komplekt. Bu birinchisi, bu ikkinchisi bir xil akalar, ikkovi ham klapandan bo'lgan. Bularni tayyor наличиеda bor akalar. 1 kilo 400 boltalari bilan. Hisoblanadi, ahamiyat bering. Disklari qalin bo'lib chiqqan. Buni kesishadi. Xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi akalar. Bular narxi 1 million 800 ming so'mdan chiqarib beramiz. Bu yoqda yana bir komplekt desa ham bo'laveradi. 4 ta pichog'ini zakaz bergan. Bu Farg'ona Rishtondan akalarimiz. Har bittasiga ism yozib bergan. 2 ta ichak pichoq, 2 ta teri pichoq. Ular kesishdan ko'ring. Xudo xohlasa akalar, aloqaga chiqib olasizlar, sizlarga ham chiroyli holatda yetkazib beramiz.